Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga tarixda Inklar imperiyasi nomiyla qayd qilingan davlat haqidagi bir-birini takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Pulingiz tugab qolib, uy xo'jaligi uchun kerakli jihozlarni va buyumlarni o'zingiz yasashni, shuningdek, uy sharoitida, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, uy sharoitida internet orqali hunar o'rganishni istaysizmi? Unda biz sizga aynan siz istagan yo'nalishda ijod qilib kelayotgan elektrotexnika kanalini taklif qilamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmang, bu sizga kerak bo'ladi. Kanal manzilini rolik ostida qoldiramiz. Inklar imperiyasi tarixdagi eng ko'p sirlarga boy davlatlardan biri hisoblanadi. Mazkur davlat 11-chi asrda hozirgi Janubiy Amerika hududida tashkil topgan bo'lib, u o'zining gullab-yashnagan davrida bugungi kundagi tasavvur qiling, Kolumbiya, Peru, Boliviya, Ekvador, Chili va Argentinaning bir qismini o'z ichiga olgan. Bir qancha manbalarga ko'ra, aniqrog'i Inklar davlatini yer bilan yakson qilgan ispan konkistadorlarining qaydlariga ko'ra, Inklar imperiyasi aholisini asosiy qismini hindularning Ink qabilasi tomonidan bosib olingan hududlarda yashaydigan kishilar tashkil qilgan va ularning soni diqqat qilamiz 5 milliondan 12 milliongacha yetgan. Mamlakatni boshqargan va uni tashkil qilgan inklarning soni esa 400 mingdan ortiq bo'lgan. Inklar imperiyasining poytaxti hozirgi Peruning janubi sharqida joylashgan Kusko shahri hisoblangan. Inklar imperiyasi poytaxt Kusko shahriga asos solgan Manco Capaca davrida 1200-yilda boshlanib, 1533-yilda Atahualpa'ning davrida bu yerni konkistador Francisco Pizarro qon yo'li bilan qo'lga kiritib olgandan so'ng tugagan. Endi Inklar davlatining ichki tuzumi va ulardagi qishloq xo'jaligi, harbiy hayot va boshqalar haqida qisqacha aniq faktlar bayon qilamiz. Inklarning poytaxti Kusko shahri juda ko'p davrgacha aniq sanalarda 1290-yilgacha, ya'ni Mayti Kapakaning hukmronligigacha juda yirik devor bilan o'ralgan. Bunga esa asosiy sabab Inklarning asosiy va azaliy dushmanlaridan biri bo'lgan Chang qabilasining muntazam hujumlari edi. 1290-yilda hukumat tepasiga Mayti Kapakaning kelishi bilan u darhol Changlar ustiga qo'shin tortadi va ularni butunlay tormor qilib, Changlar yerini ham o'z hududiga, tushunadigan qilib aytganda Inklar imperiyasi hududiga qo'shib oladi. 1320-yilda Inklar imperiyasi taxtiga Kapaka Yupanqi o'tiradi. Yupanqi ham boshqa Inklar singari mamlakat hududini kengaytirishga juda katta hissa qo'shadi. Ayrim manbalarga ko'ra 1438-1471-yillarda Inklar davlat tepasida bo'lgan Pachacuteca Yupanqining hukmronlik yillarida Inklar imperiyasining hududi e'tibor bering, qadimgi Rim imperiyasining hududi bilan tenglashgan. Bu esa juda yaxshi bilasiz, juda katta hududni o'z ichiga olgan davlat demakdir. Uni boshqarishni ham Inklar juda oson yo'lini topgan. Aslida yer yuzida birinchi kommunizm Sovet ittifoqida emas, balki Inklar imperiyasida qurilgan. Mana aniq faktlar. Pedro Sisi Dillonning Peru qaydnomalari asarini ikinchi qismida Inklarda davlatni yagona hukmdor Sapa Inka boshqaradi. Uning vazirlari esa faqatgina unga maslahat beradilar. Biroq ularning mamlakat hududida barcha aytgani bo'ladi. Vazirlar Sapa Inkadan yashirincha minglab qullar ishlatib, yangi binolar quradilar. Aholi bo'lsa, faqat yuqoridagi Sapa Inka va uning vazirlari uchun hayot kechiradi. Bordi-yu, xalq e'tiboriga o'qib eshittirilgan qonunni qaysidir yerdagi amaldor yoki oddiy dehqon hunarmand buzsa, u o'limga hukm etiladi. Bu chiqarilgan qonunlar faqat Sapa Inka va uning vazirlari, shuningdek, o'sha vazirlarning qarindoshlariga tegishli emas deb yozgan. Yana Pedro Sisi Dillonning qaydlariga yuzlanadigan bo'lsak, Inklar imperiyasida aholi viloyatiga qarab bir xil kiyim kiygan, ya'ni bir viloyat boshqa kiyim, yana bir viloyat boshqa kiyim kiygan. Ularning kiyimiga qarab esa qaysi viloyatdan ekanligi ma'lum bo'lgan. Ammo shunisi ham borki, boshqa viloyatning fuqarosini qo'shni viloyatga o'tishi qat'iy taqiqlangan. Bu huquq faqat amaldorlargagina berilgan.
İnklar imperiyasida tibbiy yordam davlat hisobidan, aniqrog'i davlat g'aznaxonasidan berilgan. Mana kommunizmning hidi. Lekin bemor og'ir dardga chalingan bo'lsa, u o'limga mahkum hisoblangan. Poraxo'rlik bilan qo'lga olingan amaldor albatta xalq oldida qatl qilingan. Biroq undan oldin o'sha poraxo'rning bo'yniga og'ir tosh osib, xalq ichidan katta maydongacha, ya'ni qatl maydonigacha olib borishgan. İnklar imperiyasida barcha hisob-kitob arqon yordamida amalga oshirilgan va u kupu kama yok deb atalgan. Undagi arqonlarning uzunligiga qarab, bosh ink, sapa inka qaysi viloyat davlat omborxonasiga qancha hosil topshirganini aniqlagan. Agar o'sha hisob-kitob unga kerak bo'lsa albatta. İnklar haqida eng ko'p ma'lumot yozib qoldirgan o'sha Pedro Sesedilionning Peru qaydnomalari asarini 21. bo'limidagi faktlarga ko'ra, hukmdor Uyana Kapakaning davrida, ya'ni 1493 yillarda İnklar imperiyasida tosh yotqizilgan yo'llarning uzunligi tasavvur qiling, 6,5 ming kilometrdan uzun bo'lgan. Eslatib o'tamiz, bu paytda Yevropa hali ham yuvinish nimaligini bilmay, balchiqqa botib, loydan qo'liga nima ilinsa shuni yeb kun ko'rgan. İnklar imperiyasida oltin juda qadrlangan. Ular oltinni ma'budlarning terlagan teri deb bilishgan. İnklar imperiyasi 1532 yilning 13 may kuni bu o'lkani, aniqrog'i inklarning Tumpis shahrini ispaniyalik konkistador Francisco Pissarro egallagandan so'ng barham topganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, mavzuga xotima yasaymiz. İshonamizki, rolik orqali siz uchun kerakli va asosiysi yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz umuman kutmagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.